Siz ham qo'shimcha daromad izlayapsizmi? Lekin qaysi yo'l to'g'ri va qaysi bir vaqt va kuchni behuda olmasligini bilasizmi? Uzum Marketda savdoni noldan boshlash mumkin, lekin muhim savol: buni qanday qilib to'g'ri qilish? Natija aynan shu joyda hal bo'ladi. Mani ismim Muslimiddin Mahsudaliyev. Uzum Marketda 3 yildan beri savdo qilib kelaman. Oyiga deyarli 700 million savdo aylanmaga egaman. Tajribam davomida 2,5 mingtadan ortiq o'quvchilarimga Uzum Marketda o'z do'konlarini ochishga va yaxshi daromad olishga yordam berdim. Endi sizni ham shu yo'l bilan tanishtirmoqchiman. 4-5 fevral kunlari soat 20:00 da bo'lib o'tadigan "Uzumda daromad strategiya" nomli bepul onlayn intensiv darsimga sizni taklif qilaman. Bu darsda siz qanaqa qilib Uzumda noldan biznes boshlash, Uzum Market orqali 1000 dollardan 5000 dollargacha daromadga chiqish formulasi, minusga kirmasdan xavfsiz start olish yo'llarini bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Ishtirok etish mutlaqo bepul, faqat ro'yxatdan o'tib, Telegram kanalga qo'shilish kifoya. Quyidagi havolani bosing va o'rningizni band qiling. Shoshiling, bu imkoniyat keyin sizga yana qaytmasligi mumkin.